سلام، سیز لندندن بی بی سی ازبک کرساتونه تماشا قلی هبسیز من فیروز رحیمی من موضوعلار خلاصه چین فضای استیشنه موفقیت سیزلیک که اوچراده افغانستان باش قانونه هر بر بالانینگ اوز آنه تلده تعلیم آلش امکانیتنه وده قلده قانونینگ عملیگه توسقلر نمالر گلغندی منطقه است ارغوان گل بایرم باشلند قندوز ولایت ده افغان افا کشلر عملگاه آشرگن اجوم آقبت ده 20 آرتق طالب حلاک بولگنه حق ده خبرلر کلمخته سونگی خبرلر ده یارلنگن قطار انسانلر حاضر قندوز شفاخانسیگه آلب بارلگن ایتلد افغان رسمیلرگه کوره هجوم ده دشت ارچی اولسوال لگی ده یغلگن طالبلر نشانگه آلنگن اوز نوبتی ده طالبان دولت ادعالرنه رد ایتب هوا کشلر مدرسنین فراغت مراسم او چین یغلگن طلبلر نشان بولگن نه ایتکن تفصیلاتلر بلن کابلدن شفه بگول هوا هجوم بگون توش چاقه ولایتنین دشت ارچی تومنه ده عملگه آشکن افغان امنیت کشلر تاماندن طالبانین هر به نمایش مقصد بلن یلگه قویگن یغنه نشانگه آلنگن Qunduz viloyatining rasmiylariga ko'ra, bu hujumda Taliban og'ir talafot bergan. Ularning iddao qilishicha, o'ldirilganlar orasida Talibanning muhim qo'mondonlari ham bor. Xabarlarga ko'ra, bu yig'inda Quyta shurosidan ham ayrim kishilar bor. Ammo Taliban bu iddaoni rad qilib, bu hujum Taliban madrasasi ustiga amalga oshganini iddao qilgan. Ularga ko'ra, bu hujumda madrasa talabalaridan 150 kishi o'lib yaralangan. Qunduz viloyatining ayrim hududlari Tolibonning asosiy faoliyat markazi sanaladi. Kobuldan Shafiy Begovli edi. Siz Londondan BBC yangiliklarini tomosha qilmoqdasiz. Kunning boshqa xabarlar. Birlashgan Millatlar Tashkilotining oziq-ovqat bo'yicha dasturining aytishicha, Afg'onistonda 13 million inson uchun oziq-ovqat ta'minoti kafolatlanmagan. Kobulga safar qilgan tashkilot rahbari David Beasley vaziyatni xavotirli deya ta'riflagan. Urushlar, qurg'oqchilik va ichki ovoralar bilan bog'liq vaziyat asosiy sabablar o'laroq keltiriladi. WFP vaziyatni o'nglash uchun 180 million dollarga ehtiyoj borligini ta'kidlaydi. Çin Amerikadan varid qilinadigan 3 milyard dollar qiymatga teng mahsulotlar yangi soliqlarni joriy qildi. Bu qaror Donald Trumpning polot va alyuminiyam varidotiga soliqlarning ko'tarilishi ortidan olingan. Pekin ushbu qadam o'z manfaatlarini himoya qilish uchun zarur ekanligini ta'kidladi. Shimoliy Koreya eng yuqori martabali rahbarlardan biri Janubiy Koreyalik Pyongyangdagi yakshanba kungi K-pop konsertini yoritishga to'sqinlik qilgani uchun jurnalistlardan uzr so'ragan. Shimoliy Koreya rasmiysi birinchi marotabadirki matbuotdan kechirim so'ramoqda. Aytilishicha, Shimoliy Koreya rahbari Kim Jong Un ham konsertdan qattiq ta'sirlangan. Çin madorga chiqargan fazo isteyshani endi yo'q. U yerga qaytib qulagan. 2 yil deganda yer madorga kirib, aksariyat qismi yonib ketgan. Qulagan qismi esa janubiy tinch ummoni havzasi bo'ylab sochilgan. Bu Çin fazoviy dasturi uchun uyatli bir olat sifatida baholanmoqda. Jannatmakon saroy fazoga ko'tarilmoqda. Çinning birinchi fazo stationi bundanda kattaroq va yirikroq loyihalarga zamin bo'lish kerak edi. Ammo orada og'irligi 8 tonna va kattaligi maktab basishi bo'lgan fazo kemasi ishdan to'xtadi, bo'laklanib yerga tusha boshladi. Bu esa uning parchalari Janubiy Amerika, Afrika, Yaqin Sharq, Markaziy Osiyoga tusharmish degan gap-so'zlarni qizitdi. Alaloqbat esa Janubiy Tinch Ummoni havzasiga kelib tushdi. Aytilishicha, kemaning katta qismi yer madoriga kirishda yonib ketgan, qolgani Ummon uzra sochilib ketgan. Bu fazo stationiga ikkita fazogirlar guruhi tashrif buyurgan muvaffaqiyatli yillardan keskin farq qiladi. Chinning hozir aytishicha xalqaro qonunlar doirasida ish tutadi. Ammo bularning barchasi mamlakatning fazo dasturi uchun anchayin uyatli holat ko'riladi. Endi esa sport olamiga o'tamiz. Ingliston oliy ligida Arsenal Stokka qarshi 3 gol urgan. Tottenham esa 28 yil ichida Chelsea'ni o'z maydonida 3-1 hisobida mag'lub qilgan. Hozirda Tottenham Ingliston oliy ligida 4-maqomni egallab turgan.
کرکت اونوتلماس تست مسابقه اوز یکونگه ایتماقتا. اون در جنوبی افریقا استرالیا نه جهانسبرگ ده مغلوب قلش کتلاده. استرالیا دیالی ایلیک ایل ایچی ده برینچی مراتبه مغلوبیت که اوچرماقتا. جنوبی افریقا برینچی بولیب توب اروشکه قرار قلگن. افغانستان باش قانونه مملکت ده که هر بر بالاگه اوز آنه تلده تعلیم آلش امکانیتنه بیرده. اما مملکت نین بعضم انتقالرده اوزبیک و ترکمن تلدن درس آلش همان معمالگی چه قلماخته. همکارم حیات شایبان بلخ ولایتنین اکثریت اوزبیکلر و ترکمنلر یشوچه دولت آباد تومنگه بارگن. دولت آباد تومنه قرشگه قشلاغه. قشلاق اهالیسینینگ 90% اوزبیکلر و ترکمنلر. اوز تیللرده درس اوقیش امکانیتلری کملیگی. باشقی اوزبیک و ترکمنلر یاشاوچی قشلاقلر کبی بو یرده هم موامما. دیگه باشقی تیللرنی اورگانمن اونچه آسانلیکقه اورگانالمیمن چونکی اوزبیک تیلی آنه تیلیم آسان اورگانمن آنه اتم یاد بیرده منگه مکتب کیسم استادلرمم یاد بیرده. 9 yildan 15 maktabga o'zbek va turkman tillarida kitoblar tarqatilgan. Ammo uning foydasi hamin qadar deyiladi. Bu Davlatobod markaziga yaqin Ulam nomli mutavassita maktabi. Bu maktabda qarab 1000 ga yaqin shogird dars o'qishadi. Lekin har bir shogird uchun kitob yo'q. 3 ta 4 shogird birgina o'zbek yo turkman tili kitobini o'qishga majbur. Maktabda dari riyozi, tarix va jiografiya darslariga e'tibor kattaroq. Ona tili esa 1 soat o'tiladi xolos. Mana shu tadbirlarni ham o'quvchilar darslar ona tillarida o'tilsa, yaxshiroq o'zlashtirishlari mumkinligini aytishadi. Biroq ustoz forsa gapiradi degan biz ustozimizga aytib, ustoz sohib ona tili dars bering deymiz. Nima uchun endi? Chunki tashrisini uncha tushuna olmaymiz. Muallimlar ham dari tilidagi darslarni shogirdlarga tarjima qilib o'rgatishga majburlar. Shogirdlar mendan xohlaydiki, boyat men dars tashkil qilsam, o'zbek tashkil qilsam, turkman tashkil qilsam boyat. Degan mazmunlar ham shunda biologiya yo arabiy yo fizik bilan ham boyash o'zbek tiliga tiliga bularga bitilib kelsa ekan bu tarafdan. Shogirdlar bot bilmaydi, ko'p bot biladi, ko'p 100 ga bir bo'lib bitadi. Agar men o'zbek turkman tashkil qilsam 100 ga boyat, 90 beda 80 beda shogirdlar yodaladi darsda. O'zbek tilini ishtiyoq bilan o'qiyotgan bu qizlar uchun maslakiy muallimlar yo'qligi ham muammolardan biridir. Davlatoboddagi Qarshigak maktabi rahbarlari ham o'zbek tilida kitoblar ozligidan shikoyat qilishadi. 6 sinfgacha davlatimiz tomonidan kitob chop bo'lgan, uni ham maslakiy ustozlar ke o'zbek tilidan o'qib chiqqan bo'lsa dars bermaydi. Qiyinchiliklar ko'p va shogirdlar aksaran menga murojaat qiladilarki, boshqa 7-chi, 8-chi, 9-chi yo lisa davrasiga qachon bizlar ona tilimizga kitob chop bo'ladi, o'qiymiz, o'z ona tilimizdan ko'proq xabardor bo'lamiz deb shu menga bor ham murojaat qilganlar. Kitoblar kamligi va 3-chi tili maktablarda ta'lim ko'rgan muallimlarning yo'qligi asosiy muammo ekanini Balx ma'rif idorasi ham e'tirof etadi. Hayot Shaybon, BBC, Mazori Sharif. Balxdan Parvonga boramiz. Parvon viloyatida Gulg'undiy mintaqasida Arg'avon guli bayrami boshlandi. Ushbu gul mavsumi hamalning birinchi haftasi boshlanib 5 hafta davom etadi. Odamlar uni raqs tushib, sport musobaqalarini yo'lga qo'yib nishonlaydilar. Afg'onistonning boshqa mintaqalarida ham norinj guli, jida guli, lola mavsumi tajlil qilinadi. Mamlakatdagi notinchliklar bois ma'lum muddat gul bayramlari nishonlanmagan. So'nggi 7-8 yil ichida gul bayramlari yana urfga kirmoqda. BBC yangiliklari bilan ijtimoiy tarmoqlarda ham tanisha olasiz. Facebookda BBC O'zbek Afg'oniston sahifasiga a'zo bo'ling. BBC yangiliklari bugun ana shulardan iborat edi. Kelgusi barnomamizga qadar men siz bilan xayrlashib qolaman. Sog' amon bo'ling.